Ko'zdagi og'riq boshga ham ta'sir qiladimi? Bir nechta obunachilarimizdan so'ralgan savollarga javob berib o'tamiz. Bilamizki, ko'p kasalliklar og'riq bilan kechadi. Ko'zdagi ham bir qancha kasalliklar og'riq bilan kechadi. Ya'ni ko'z yallig'lanish kasalliklari deymizmi yoki ko'z bosimi oshishimi yoki bir qancha boshqa kasalliklar. Albatta, ko'zdagi og'riqlar ko'pincha bosh ta'sir qiladi, ya'ni boshga ham beradi. Bu qaysi holatlar? Bu asosan glaukoma kasalligida, ya'ni ko'z bosimi oshib ketganda. Ko'z bosimi oshib ketganda ko'zda kuchli og'riq bo'ladi va bu og'riq boshga ham beradi. Va eng xarakterli belgi har qanday og'riq qoldiruvchilar bilan bu og'riqni qoldirib bo'lmaydi. Ya'ni siz qancha og'riq qoldiruvchi dorilar qabul qilsangiz ham bu og'riq qolmaydi. Ya'ni ko'zni bosimini tushirmagunizcha ko'zda va boshda og'riq turadi. Bundan tashqari, ko'rish darajasi past bemorlarda ham ko'p holatlarda obeddan keyin yoki kechga borib bosh og'rig'i turadi. Bunda ham asosiy sabab ko'z bo'ladi. Ya'ni ko'zni ko'rish darajasi past bemor ochki taqmasa yoki kontakt linzalar taqmasa, shunday holatda yuradigan bo'lsa, ko'z xira ko'rishini hisobiga bosh miyaga to'liq informatsiya yetib bormaydi va bosh miya bu informatsiyani qabul qilib, uni analiz qilishga qiynalgani uchun va zo'riqib ishlagani uchun ko'proq obeddan keyin yoki kechga tomon bosh og'rib qoladi. Bunda ko'zni toliqishi va boshdagi og'riq bilan namoyon bo'ladi. Bir qancha yallig'lanish bilan kechuvchi kasalliklar ham boshga og'riq berishi mumkin, lekin ko'p holatlarda yuqorida aytib o'tgan asosiy ikkita kasalligimiz, ya'ni glaukoma, ko'z bosimi oshishi va ko'zda xira ko'rib, ochki kontakt linzadan foydalanmay yuradigan bemorlarda ko'zdagi muammo tufayli boshda og'riq kelib chiqadi. Agar sizda ham bunday belgilar kuzatilayotgan bo'lsa, ya'ni ko'proq obeddan keyin kechga tomon boshingiz og'rib qolayotgan bo'lsa, ko'zingizni ham bir tekshirtirib qo'ying. Agar ko'zda biron-bir muammo aniqlansa, albatta bu muammoni yechimi bor va bu yechimini topishda biz shifokorlar va bizning klinikamiz har doim sizning xizmatingizda.